Salom. Salom. Hammasi joyidami? Balki ko'magim kerakdir. Yo'q, hammasi yaxshi, rahmat. Ha, yuring birga aylanamiz. Mayli. Men hozir dorixonaga kirib chiqay, xo'p? Ha, mayli. Kechirasiz. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim, maylimi? U bilan qancha vaqtdan beri birgasiz? Bir yilcha bo'lib qoldi, tinchlikmi? Maslahat bermasdim. Nega endi? Uni taniysanmi? Yo'q. Ha, mayli, ketdik. Sen bilan juda baxtliman. Men ham xursandman. Tushunmadim. Bu qizni taniysanmi? Yo'q. Bilmadim do'stim, bu yerda boshqa bir gap bor. Balki u bola qizingni avvalgi yigitidir. Lekin qiz ham bizga boshqacha qaradi. Xo'sh, nima qilmoqchisan? Bilmay qoldim. Balki biror yomon ishi bordir. Xudo biladi. Senga maslahatim shuki, u bilan ochiqchasiga gaplashib ol. Ha, shunday qilaman. Sendan bir narsa so'ramoqchiman.